Andijondagi jahon bozorida yong'in bo'ldi. Yong'inni bartaraf etishga 10 ta yong'in qutqaruv ekipaji jalb etildi. Bugun 19-oktyabr kuni soat 03:46 da Andijon shahar Yorboshi mahalla fuqarolar yig'ini Nayman ko'chasida joylashgan Jahon savdo kompleksi aksiyadorlik jamiyatiga qarashli do'konlarda yong'in sodir bo'ldi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra voqea joyiga 10 ta yong'in qutqaruv ekipajlari soat 03:56 da yetib borishib, yong'in soat 04:00 da to'liq qurshab olingan. Soat 04:16 da yong'in batamom o'chirilgan. Yong'in oqibatida fuqarolarning tan jarohati olish va halok bo'lish holatlari qayd etilmadi, deyiladi xabarda.